sizlarga muhim savol bilan yuzlanmoqchiman. Bu chiroyli oyoq kiyimimizda Chanel yozuvlari tushirilgan narxini nech bo'ldi deb o'ylaysizlar? Razmerlari 36 dan 40 gacham, podushvalari balandkina, zamshli ekan, juda ham chiroyli, Xitoyda ishlab chiqarilgan o'rtoqli, qizili bor ekan. Shunaqa elektr deymiz ham, buni jinsovka deymiz ham, jinsilar bilan ham juda ham zo'r turadigan oyoq kiyim hisoblanadi. Bunaqasi bor, ipeshisi bor, karili. Nimagadir tushunmadim o'rtoqli. Bunisi bilan bunisiga nisbatan bejvisi yengilroq ekan. Ну, tanlov o'zingizga bog'liq. Xohlaganingizni juda ham skidka narxida olasizlar bo'ladi. Undan tashqari bu qatorimizda chiroyli sifatli oyoq kiyimlarimiz bisyor. Voy. Chanelimizni bu yerda seriyasi bor ekan, 9 seriyasi. Kelgan o'rtoqli, mana bu oyoq kiyimlarni qaranglar sizlar. Qarasiz.